Salomlar. Bunga nima deysizlar? Chuqur yonish usuli bor. To'g'risangiz tepadagi yonadi. Qaranglar. Shunday katta yonadi. Keyin uni bunday uzattirsalaring ingichka kelishadi. Uzoqqa tushadigan qilsa bo'ladi. U anchagacha ko'p uzoqqacha yetadi u yorug'ligi. Zaryadi ham bemalol ishlataverasiz. Zaryadga qo'ygan joyi Android. Tushirsangiz ana kichiklashtiraverasiz. Bunday qilsangiz kichiklashadi. Bu turbachalar sababi ichidagi anaqasi LED chirog'i shunaqa ko'rinishda bo'lgani uchun shunaqa oxirgi turbacha bo'lib chiqadi. Sifatli, yaxshi. Narxi ham hamyonbop. Keyingisi esa qilsangiz lipillaydi. Keyingisi esa bu yerda. Ishlayotgan joyingizga bunday qilib qo'yasiz. Bu yerda keyin xohlagan ishingizni qilib yuraverasiz. Tushunarli bo'lgan bo'lsa yaxshi. Bozorlarda sotadi. Men buni 25 ming so'mga olganman. Sifatli narsa. Yoqqan bo'lsa, yaxshi narsa bo'lsa, like bosing.